Assalomu alaykum. Humanuz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda Qozog'iston bilan chegarada to'planib turgan 4 mingga yaqin o'zbekistonlik vatanga qaytarildi. Chipta pullari yo'lovchilarga qaytariladi. 251 million so'mlik uyali telefonlarning noqonuniy aylanmasiga chek qo'yildi. Koronavirus vaksinasining klinik sinovlari yakuniy bosqichga chiqdi. AQSh Yaponiyaga 23 milliard dollarlik harbiy samolyotlarni sotadi. Endi xabarlar tafsilotiga o'tamiz. Tashqi ishlar vazirligi Qozog'iston bilan chegaradagi g'isht ko'prik chegara posti yaqinida to'planib turgan 4 mingga yaqin o'zbekistonlik chegaradan o'tkazilgani haqida xabar berdi. O'zbekiston tashqi ishlar vazirligi operativ shtabi ma'lumotlariga ko'ra, 2020-yil 8-iyul kuni kechqurun va 9-iyul kuni Jibek-Jolo g'isht ko'prik nazorat o'tkazish punktidan 3746 nafar fuqarolarimiz o'tkazildi. Hozirgi paytda davlatlararo chegarani kesib o'tishda muammolar yo'q. Nazorat o'tkazish punktlari odatdagidek ishlamoqda. Fuqarolarning to'planib qolishi kuzatilmayapti, deyiladi vazirlik ma'lumotida. Endilikda O'zbekistonga qaytib kelgan fuqarolar Respublika maxsus komissiyasi tomonidan belgilangan talablarga qat'iy rioya qilgan holda 14 kunlik karantinga joylashtiriladi. 2020-yil 10-iyulidan 1-avgustga qadar bo'lgan muddatda O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyatida 5900 ta chipta sotilgan. Karantin choralari kuchaytirilib, poyezdlar qatnovi to'xtatilganligi sababli yo'lovchilarga sotib olingan chipta pullari qaytariladi. O'zbekiston Airways aksionerlik jamiyati tomonidan Toshkent-Nukus, Toshkent-Urganch, Toshkent-Termiz yo'nalishlarida 13-iyuldan 1-avgustga qadar bo'lgan muddatga 332 ta aviachipta sotilgan. Sotib olingan aviachiptalarning amal qilish muddati 1 yilgacha haqiqiy hisoblanadi. Epidemiologik vaziyat barqarorlashib, aviaqatnovlar tiklanganda yo'lovchilar avval sotib olgan chiptalar bilan bemalol parvoz qilishi mumkin. Toshkent shahridagi avtobuslarda harakatlanish maqsadida iyul oyi uchun sotib olingan oylik yo'l chiptalari Tosh shahar Trans aksionerlik jamiyatining oylik yo'l chiptalari va jetonlar sotish bo'limi tomonidan joriy yilning 1-avgustidan 10-avgustgacha qaytarib olinadi va foydalanilmagan kunlar uchun pul mablag'lari qaytariladi. Sirdaryo viloyati bojxona boshqarmasi kontrabandaga qarshi kurashish va bojxona auditi bo'limi xodimlari huquqni muhofaza qiluvchi boshqa idora vakillari bilan hamkorlikda Xovos tumanida tezkor tadbir o'tkazishdi. Tezkor tadbir davomida Xovos-Jizzax yo'nalishi bo'yicha harakatlanib kelayotgan fuqaro XR boshqaruvidagi Lacetti rusumli avtotransport vositasi to'xtatilib, o'rnatilgan tartibda ko'zdan kechirildi. Natijada avtomashinada fuqaro XS tomonidan olib ketilayotgan va tegishli hujjatlari bo'lmagan, umumiy qiymati 251 million so'mlik jami 200 dona uyali telefon apparatlari borligi aniqlandi. Hozirda aniqlangan holat yuzasidan bojxona organlari tomonidan surishtiruv harakatlari davom ettirilmoqda. Rossiya Mudofaa vazirligi va Gamaleya markazi koronavirus vaksinasining yakunlovchi bosqichiga kirishdi. Ko'ngillilarning birinchi guruhiga 15-iyul kuni javob beriladi. Ikkinchi ko'ngillilar guruhi esa vaksinaning ikkinchi komponentini 13-iyulda qabul qilishadi. Bu haqda Rossiya Mudofaa vazirligi xabariga asoslangan holda TASS xabar qilmoqda. Rossiya Mudofaa vazirligi Gamaleya nomidagi epidemiologiya va mikrobiologiya milliy markazi bilan hamkorlikda koronavirus vaksinasi klinik sinovlarning yakuniy bosqichiga kirishdi, deyiladi xabarda. 15-iyulda javob beriladigan birinchi guruhda vaksinaning xavfsizligi va o'tkaza oluvchanligi tekshirilgan. Ikkinchi guruh ko'ngillilarda vaksinaning samaradorligi va immunitet ustida tadqiqot olib boriladi. Bu immunitetni mustahkamlash va uning davomiyligini uzaytirish imkonini beradi. AQSh Davlat departamenti Yaponiyaga 105 ta 5-chi avlod F-35 qiruvchi bombardimonchi samolyotlarni va zaruriy anjomlarni yetkazib berishni ma'qulladi. Bitimning umumiy qiymati 23.11 milliard AQSh dollariga baholanmoqda. Mazkur boshqarma hukumatlararo shartnomalar asosida xorijiy davlatga harbiy texnika va qurol-yarog' yetkazib berish, AQSh va boshqa mamlakatlar o'rtasida aloqani ta'minlash, Vashingtonning xorijiy hamkorlariga mudofaa sohasida moliyaviy hamda texnik ko'mak ko'rsatish uchun mas'uldir. Siz Human.uz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dastur bilan tanishdingiz.